Assalomu alaykum. Hurmatli yurtboshimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev, ming ta'assuflar bilanki men sizga Qashqadaryo viloyati Dehqonobod tumanidan bir tadbirkor sifatida bir nechta fermerlar tomonidan ham murojaat yo'llamoqdaman. Murojaatimizning mazmuni 3ta bo'lib, shundan birinchisi men o'zim viloyat hokimiga, tuman hokimimizga, tuman hokimimiz mauniga mana o'tgan yilgi qurg'oqchilik bo'lganligi sababli Dehqonobod tumanidagi 377 dona fermer xo'jaliklari, g'allaga ixtisoslashgan fermer xo'jaliklari barchalari 3 milliarddan oshiqroq qarzga kirib qoldik. Hozirgi kunda umuman qarzni qoplashni iloj imkoniyatini topmayapmiz. Sababki umuman o'tgan yil hamma narsamizdan ayrilib bo'ldik. Barcha fermerlar bankrotlikka tushib qolgan. Ham uning ustiga bu yilga kelib urug'lik g'alla bizlarga berilmayapti. Sabab nima deb so'rasak, o'tgan yilgi viloyat hokimimiz hozirda mana Toshkent viloyat hokimi bo'lib ketgan Zoir Toirovich Mirzoyev degan hokimimiz bilmaymiz endi u kishi xudoning oldiga borib kelgan ekanlarmi? Dehqonobod tumaniga kelgusi 2022 yilga yana 20-30% qurg'oqchilik bo'ladi kam. O'tgan yilga nisbatan yana 20-30% qurg'oqchilik ko'proq bo'ladi deb aytib, Dehqonobod tumaniga urug'lik don berishni to'xtattirgan ekanlar. Vaholanki hozirgi kunda kelib hamma joy ko'karib qoldi. Ob-havo shunda aytadigan darajada, havas qiladigan darajada kelgan. Lekin fermerlarning barchasi nol. Urug'lik yo'q. Bor urug'likdi ham, bor xashak-xashakdi ham, bor borini o'zi yedi, chorvasiga berib tugatdi. Endi bugungi kunga qarzdor. Shu qarzdorlikni sizdan iltimos qilib so'raymiz. Agarki imkoniyat bo'lsa, davlat tomonidan tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash uchun qoplashdi, yo bo'lmasa, hech bo'lmasa 2 yil, iloji bo'lsa 3 yilga oliq soliqlarini, hozirgi vaqtda hamma fermer soliqdan qarz, hamma fermer g'alla urug'likdan qarz, o'shalarni to'xtattirib turishga, muzlatib turishga bir amaliy yordam bersangiz degan umiddamiz. Bu birinchi masalamiz, hurmatli yurtboshimiz. Ikkinchi masalamiz, men o'zim tadbirkorman. Dehqonobod tuman hokimi Zoir Aliqulov nomiga 100 dan oshiqroq ariza bilan murojaat qilganman. Prezident virtual qabulxonasiga ham Bosh vazir virtual qabulxonasiga ham 100 dan oshiqroq ariza bilan murojaat qilganman. Arizam shundaki, men Dehqonobod tumanida bironta parrandachilik, tuxum va go'shtga mo'ljallangan kompleks yo'q. Bironta chorvachilik, qoramol, sut qatiqqa go'shtga mo'ljallangan chorva kompleks yo'q. Bironta baliqchilik kompleksi mavjud emas. Lekin tuman hokimi, hozirgi kunda tuman hokimini aytishcha, muavinlarni aytishcha bor deydi. Lekin yo'q o'sha narsa umuman tumanda yo'q. Men o'tgan yili 2020 yili Qashqadaryo viloyatiga kambag'allikni qisqartirish, hozirgi kunda iqtisod vazirlik, iqtisod vaziri Jamshid Qo'chqorov kelganlarida ham Zoir Toirovichni oldilariga kirib, men mana shu masala bo'yicha kelganman, Dehqonobod tumanida yo'q, Dehqonobod bizning Dehqonobod tumanimiz umuman na baliqchilik, na qoramol sut qattiq, na bir parrandachilik tuxum, shunasi yo'q, bizning tumanimiz hamma narsani chetdan, Surxondaryodan, boshqa viloyatlardan mana boshqa tumanlardan sotib olib kelyapti. Oddiy bir tuxumni aytsangiz, Dehqonobod tumanida 140 ming aholi bor. 140 ming aholini xaboring uyida 4-5 ta parranda asosiy yashaydigan 100 ming aholida sol kunlik tuxum, kunlik go'sht, kunlik baliq bilan ta'minlash kerak-ku. Shu munosabat bilan men bir 10-15 martalab murojaat qildim. Viloyat hokimimiz menga sen proyektlaringni smetalang. Mana proyekt smetalarim. 1 milliardlik bitta proyekt smetalarim bor. Mana. Bu hozir 500 ming dollarlik proyekt smetalarim mana. Hammasini qilganman.
Bütün hamısı bu. Bu proyektlerim bu. Proyektler bunlar. Bu bana bu simetası bana. Simetası yan bana. Karan. Simetaları. Simetaları geçen hamısı kılınken. Fakat yine bunu zaşta kılaydıken bana. 1 milyarlık proyektim bana. Bana bunu simetaları geçen bana. Hemen asası kılınken bana. Burası bunu bir çıkaraydıken bir izini suraydıken bir hakim, yakışlı hocalık mağını bölüş gerek. Yani şimdi hemması tayyar. Fakat yine bana bunu kadar bunu üstüge buler diyeyim. Hemasını kıldırtırken bana. Gara tamınatlarım geçe heması kılınken. Lekin men bulardan bir buralı yerini suretkenim yok. Çünkü nasanı kılaman. Hemen bana parrandaçılık bu içe 30 bin tavukka molcanlengen hemen aborod minyalarını alıp koyup ben. Barçasını alıp koyup ben. Hemen esas da yok. Koramolga molcanlengen hemen kuruluş molların hemasını taklap koyup ben. Fakat yine bana uzundu. Firmir hücaligimdaki yerimden, bana ben şu yerimden bir gektar yine lalmikar yer, Lalmikar yerden bir gektar yer bana kuruluşa ruhsat birinler deyip 2019 yıldan beri söyleyeyim ben. Tuman hakimimiz 2019 yıldan beri 5'te kararga kol koyadı. Tuman hakiminin birinci mağını hazır gününde bana Bahtiyar bir deyip kol koymayı rahat kıldıradı. Nememiş, mümkün emas. Mümkün emas. Nima uchun mümkün emas? Ha endi bugungi kunga kelib, hozir yer ajratish mana bir 4 oy bo'ldi. Viloyat hokimligiga o'tkazildi. Viloyat hokimligiga ham bir necha 100 martalab men arza bilan murojaat qilganman. Mana shu arzalarimga shuni olib borib, mana tumandan bir hokim bo'lish kerak-da. Hokim bir tadbirkorni bir qo'llab-quvvatlash kerak-ku. Prezident bo'lsa sizda aytgan gapingiz, men tadbirkor meni himoyamda. Sizda ishonchli vakilingiz, tuman hokimi, ma'mullari, birontasi o'zim turgan tepa omon bo'lsa bas. Lekin birontasi oborib, shu narsani yur, men seni bir viloyat hokimining oldiga kirgizayin, shu narsani zashta qilaylik. Bitta qonunchilikda. Mana Akram Hayitov bizlardan deputat, deputatimizga 100 martalab murojaat qildik, umuman murojaatimizga javob ola olmaymiz. Sizni nomingizga kami bir 50'ler arıza yazgan bizim birontasiga menga cevap qaytarishmaydi. Qaysi tomonga qarab ketyapmiz biz bilmaymiz. Lekin Dehqonobod tumanida hozir tadbirkorlar hammasi bankrot. Nolga tushib bo'ldi. Buni sababi nima? Buni sababi bizlarga e'tibor yo'q. Dehqonobod tumanida mana yer solig'i 145-150 barobarga oshirildi. Mulk solig'i 500 barobarga oshirildi. Qanday tushunish kerak? Hozirgi kunda barcha fermerlar, barcha tadbirkorlar bori yo'g'ini sotib, qo'l ostidagi ishchilarni sonini qisqartirib, oyliklarini to'lab, nolga endi xudodan umid qilib o'tiribdi. Bir prezident bizga bir sal bir yordam berar, bir bizlarni tadbirkorlarni bir qo'llab-quvvatlar degan umidda sizga chiqyapmiz. Bu umuman bu Dehqonobod tumanida mana qarang, misol bizdan keyingi tuman Qamashi, Yakobog' Shahrisabz, Kitob, Nishon, Kasbi, Muborak, Beshkent, Koson hammasida fermer xo'jaliklar, parrandachilik, chorvachilik, baliqchilik xo'jaliklari bor. O'nlab, yuzlab bor. Lekin o'shalarni ham shuncha qilgani o'zini tumaniga yetmayapti. Lekin bizlarda Dehqonobod tumanimizda bir dona ham yo'q. Umuman yo'q. Buni yo'lga qo'yadigan rahbar kerak. Dehqonobod tumanida bir shuni olib bora oladigan hokim kerak. Bugungi kunga kelib shu narsani men qilaman, men tadbirkorman, mana Gumbuloq qishloq fuqarolar yig'inidan bir 30-35 temir daftardagi, ayollar daftardagilarni men ish bilan ta'minlayman. Shunga menga ko'maklashinglar, ruxsat beringlar deganim sari hech kim eshitmaydi, biz bilmaymiz, biz aralashmaymiz, biz nima uchun bular o'tiribdi bu yerga? Men boshim qotib qolgandan men majburlikdan sizga chiqyapmiz. Bu ikinci masalamiz, hurmatli prezident. Uchinchi masalamiz, men yana ham bularga mana Dehqonobod tumanida o'tgan qurg'oqchilik bo'ldi. Men bu yilga aytdim, mayli, menga g'alla klasterlikni beringlar. Mana men qilaman shuni. Mana o'zimda hozir 6 ta
traktör texnikalarım bor. Boshqa hamma qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan texnikalarimdan qarindosh urug'larimniki bor. Hammasini yig'aman, bir joyga kompleks qilaman. Undan tashqari mana Sirdaryo viloyatida, Jizzax viloyatida, o'zimizning Qashqadaryo mana Chiroqchi viloyatida, Chiroqchi tumanlarida, Navoiylardan urug'liklarni olib kelamiz. Bizni o'zimizni lalmikor, o'zi 8 dona bu respublika bo'yicha lalmikor rayon bo'lsa, shuni bittasi Dehqonobod tumani. Shuni ham beringlar desak, hokimimizga borsak, hokimimiz ma'uniga buyuradi, Berdiyevga borsak, biz deydi hokim bilan qo'l qo'yib berganmiz, viloyat hokim biladi. Kimga murojaat qilaylik? Tuman hokimimiz eshitmasa, ma'unlari eshitmasa, sektor rahbarlari eshitmasa, viloyat hokimi eshitmasa, sizdan iltimos, hurmatli prezident, bizni tumanimizga bir keling. Yo bo'lmasa o'zingizni ishonchli vakillaringizni, u o'tirgan deputatlarni Lalmikor rayonligini inobatga olib bir qonunga bir sal o'zgartirishlar kiritsin. Bu qayerda qaysi qonunda ko'rsatiladiki, oddiy bir lalmi yerda 100 million, 200 million, 300 millionga sotib olib, unda tadbirkor qayerga ketadi? Tadbirkor birdaniga o'zi birdaniga yerni olgandan bankrot bo'lsa, buni ertaga kim bunga kafil bo'ladi? Sizdan iltimos, agar bizlar Dehqonobod tuman tadbirkorlari, fermerlari sizga nisbatan bir sal noto'g'ri xatti-harakatda gap-so'z qilgan bo'lsak, avvalo uzr. Sizdan yana iltimos qilib so'raymiz, bizni tumanimiz bilan bir kelib tanishsangiz, holatni o'rganish qilib, shunga nisbatan qonunchiligimizda bir sal o'zgarish, soliqlar stavkasida bir sal o'zgarishlar qilishingizni iltimos qilib so'raymiz, hurmatli yurtboshimiz Shavkat Miromonovich. Oldindan sizga katta rahmat.